Nexia 1 avtomobil sotiladi. Toza maşına, yıl 2005 yılı ishlab chiqarilgan. Udari yok. Bir dona kichkina gene petnochasi bor ekan. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, chotki ideal holatda turibdi mashina. Aylanib ko'rsataman sizlarga. Chevron balon qo'yilgan. Balonlari yangi hali. 2005 yili hozir polni ochib ko'ramiz hamma joylarini. Saloni super, parda qo'yilgan, chiqol taqilmagan, rezinlari bor. Salon lekin polni radnoy. Hattoki magnitofonigacha radnoy turibdi, ila fleshka qo'yadigan. To'g'rilangani, lekin magnitofon o'z holida turibdi. Hozir bozor uchun tayyorlanmagan, yuvi bo'lsa qilinmagan. Lekin mashina ideal holatda turibdi. Hamma joylari suyagi butun. Eng asosiysi saloni. Garaj bitta mana Lacetti bar qo'yilgan ekan, qolgan joylari radnoy. Probegi 183 000 kilometr yurgan. Probegi toza deyilyapti, halol probeg aytilyapti mana. Chiga kobrasi ham bor ekan kerak bo'lsa. Mana shunday metan o'rnatilgan hozir. Orqani ham, oldini ham ko'ramiz. Mana orqani. Mana metani bor, temir metan. Mana taglari. Zapaskasi joyida. Temir metan bu 80 talik bo'lsa kerak. Yine de hazır oldu kapat diyem açıp görürüz. Motor son strambler, hidravlikası var, kondisyoner yok. Metanı var. Bayağıları zor bana suyakları yaklaştık. Yil son strambler. Ya mashina toza mashinamda o'ylanadigan joy yo'q. Narxi ham shunga yarasha 55 million so'm aytilyapti. 49 million savdosi bo'lgan, berilmagan 49 million so'mga. Telefon nomerini yozib qo'yaman. Telefon qilib gaplashasizlar kimga kerak bo'lsa. Nexia 1 Surxondaryo viloyati Denov tumanida turibdi.